Bir duo qiling. Qalay? Voy bolajonimdan aylanay. Voy duosandan aylansin qo'ling. Ilohi omin. Allohim, shu o'g'ilginam tuproq olsa oltin bo'lsin. Aytgansiz. Oltin boshi omon bo'lsin Rahmat. iloyim. Har xil balo qazolardan Allohim Ayting. o'rgilib ketay. Iloyim toparman tutarman Ana, bo'lsin. ayting. Toparman tutarman bo'lsin iloyim. Boy badavlat bo'lsin, saxovatli boy bo'lsin iloyim. Endi qayerdan olding buncha pulni bolam? Voy, o'rgilib. Oxiri, onajon, oxiri hammasi sizga. Oxiri bo'lmasin, davomiy bo'lsin Davomiy iloyim. bo'lsin. Qayerdan olding buncha pulni? Meni pulim emas, sizni pensiyangiz. Qolgani qani? Qolgani o'zimga shim oldim. Hashim kiygan shagari chaqilsin. Hassani.